Selamun aleyküm, aki kükepte şıkkızları, ona da onlar yüdeyler, belli hamle yaşımı. Akele bana kapta çıkıptı pazarge, kimlerde yukatken bize bana kapaslarda yürüptü bana. Bana, bittepte Ali Epeki, kuş pazar var, balık pazar var. Hemen gütemem inşallah bana. Akele kuruyla, kapteller ne hınat almayayım muameleyküm. Dikaratini kapteller yap çıkıştı, bana akemlerim çıkıştı bana pazarda bana. Qo'qonimizni bozori mana. Mana shu Qo'qonimizni bozori bo'ladi mana. Mana shu Qo'qonimizni bozori mana. Yakshanba kunlari hamma shahardan kelib ko'rishadi mana. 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 Mana shu Qo'qonimizni bozori bo'ladi mana. Hozir hozir aka. Gap yo'q. Akalar mana, u ana unaqa deganda. Mana chokar, malla, sutdi. Qo'shdiq. Mabodo aga shqozlar bo'lsa kelib olib ketaverasizlar, gap so'z yo'q. Mana shirqoz, oq, mana zo'q, mana yana zo'q. 500 ming rejna 1 million. Men mashalloh, gap yo'q, zo'r ekan. Magazam, magaz ekanda gap yo'q, ruyan ham bor ekan. Gap yo'q. Gap so'z yo'q, mana. Akalar oqlar chiqibdi. O'zingiz yaxshimi aka? Boringizga shukr. Mana akamlar chiqibdi, mana kaptanlar. Mana mana chokarlar chiqibdi, chokar juvonachalar mana. Chokar juvonalar chiqibdi. Muomalalar videolar yoqqan bo'lsa, bitta obuna bo'lib, bitta obuna bo'lib, lakni bosaverasizlar, lakni bosaverasizlar mana. O'zim olyapman endi o'zim. Eskizot chokarlar. Bola, hali bola, eskizot chokarlar, zarg'am chokar, qora chokar, hammasidan chiqibdi. Ya'ni uni qarang, mashalloh. Mana chinnilar, yana chinni, yana chinni qopqon chinnilar, karello, hamma yoq chiqibdi mana. O'rtog'im ham chiqibdi, o'rtog'im ham. Ke. Nega? Yo, ha, Shokat aka. Umma juda sevgan qo'yinglar. Mana akalar jumanachalar chiqibdi, chokachalar chiqibdi, oqlar chiqibdi. O'zingiz yaxshimi o'rta? Boringizga shukr. Mana akamlar haqiqiy ishqvoz, iskizot boqo degan kaptarvozlar. Mana katta kaptarvozlar ham, kichkinalar ham hammalari chiqishibdi mana. Qo'qonimiz bozori mana. Qo'qonimiz bozori mana. Akalar mana chinnilar, oqlar, chokarlar chiqibdi, zonasi ochib chiqibdi. Ruyan chiqibdi. Oq qo'shliqlar chiqibdi, mana chokarlar chiqibdi. Yo, mana nima deydi? Mana chokarlar ham chiqibdi, akalar ko'ringlar mana. Qora chokar chiqibdi. Mana chinni juvonachalar chiqibdi, mana juvonachalar. Mana juvonacha, mana kuyular ham chiqibdi, mana juvonachalar. Akalar bakiniskiylar mabodo kimlarni yo'qotgan bo'lsa chiqadi mana. Kaptanlar chiqibdi mana, bir vagon kaptanlar chiqibdi mana. Ko'ringlar mana. Garantiyasi bilan mana shu qapasda kaptanlarga javob beramiz. Adresi yo'q ammo lekin nomerlari yo'q. Mabodo ishqvoz bo'lsalaring gap bo'lishi mumkin emas. Qo'qonga kelsalaring bexijolat qo'ldan kelgancha yordam beramiz mana. Oq to'g'liqlar chiqibdi mana, oq to'g'liqlar. Yepand oq to'g'liqlar ekan. Bu Qo'qonimizning bozori mana, Qo'qonimizning bozori mana. Qo'qonimizning bozori. Videolar, muomalalar yoqqan bo'lsa bitta obuna bo'lib, lakni bosib qo'yinglar.